Mana кандайсың? Жакшымысың? Nima qilyapsan? Assalomu alaykum, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Vaziyat yaxshimi? Kuninglar yaxshi o'tyaptimi? Bog'chaga tashlab bolalarni gazda o'chirib turibman. Mana bu qamoqxonani yo'lidagi gaz заправка ochiq ekan. Gaz quyishga kelganman. Uncha unaqa mashina ko'p emas ekan. Yetib oldim. Iltimos qilib qolardim, ayollarni hurmat qilib, bezovchit kirgizib yuborishinglarni erkaklar. Oldimiz qish, to'g'ri, lekin ayollar kamdan kam kiradi gazga. Rahmat kattakon oldindan hammaga. Bog'chaga tashlab bolalarni gazda o'chirib turibman. Mana bu qamoqxonani yo'lidagi gaz заправка ochiq ekan. Gaz quyishga kelganman. Uncha unaqa mashina ko'p emas ekan. Yetib oldim. Iltimos qilib qolardim, ayollarni hurmat qilib, bezovchit kirgizib yuborishinglarni erkaklar. Oldimiz qish, to'g'ri, lekin ayollar kamdan kam kiradi gazga. Rahmat kattakon oldindan hammaga.